assalomu alaykum jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlar bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada malika abdullayeva koronavirus infeksiyasining keng tarqalishini oldini olish maqsadida tashkil etilgan karantin davrida aholini zarur oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash uchun barcha tadbirlar ko'rilyapti narx navoning asossiz oshib ketish holatlarining oldi olinmoqda bugungi kunda elliqala tumanida barcha mahsulotlarning zaxirasi yaratilgan elliqala tumani hokimi dehqon bozoridagi jarayon bilan tanishdi kuni kecha eliqala tumani hokimi sedamad seydalieovich avezov bo'ston shahridagi elliqala dehqon bozoriga borib arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi faoliyati bilan tanishdi bundan tashqari sotuvchi va xaridorlar bilan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilish fuqarolar o'rtasidagi oraliq masofani saqlash savdo madaniyatiga amal qilish yuzasidan muloqot qildi karantin davrida yolg'iz keksalar va boshqalarning ehtiyoji uchun kerakli mahsulotlarni buyurtma asosida uylar yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'yish kerakligi ta'kidlandi shuningdek bozor ma'muriyati va sotuvchilarga narx navoning sun'iy tarzda oshishiga yo'l qo'ymaslik xususan aholi ehtiyoji uchun eng zarur bo'layotgan kartoshkani uch ming to'qqiz yuz so'mdan sotish lozimligi yuzasidan topshiriqlar berdi ta'kidlash joiz karantin davrida qala tumanida oziq ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarining uzluksizligini ta'minlash narx navo asossiz oshishini oldini olish yuzasidan tizimli ishlar amalga oshirilib narx navo barqarorligi nazoratga olingan hamda aholiga qulaylik yaratish maqsadida ko'chma savdo yarmarkalari faoliyati yo'lga qo'yilgan karantin davrida aholini oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash va narxni barqaror ushlab turish tuman hokimligining doimiy nazoratiga olingan prezidentimiz va hukumatimiz tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash koronavirus infeksiyasining tuman hududiga kirib kelishining oldini olish maqsadida elliqala tumani hokimining ikki ming yigirmanchi yil to'qqizinchi apreldagi elliqala tumanida koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilgan qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan chegaradosh tumanlar bilan kirib chiqish yo'llariga hamda tuman markaziga nazorat kirish chiqish postlari tashkil qilingan edi tuman hokimi seda seydalimovich abezov nazorat postlarida bo'lib yaratilgan shart sharoitlar bilan tanishdi qaror asosida 8 ta nazorat posti shakllantirilgan bo'lib bu postlarning har biri alohida transport vositasi malakali dezinfektorlar hamda zaruriy profilaktik vositalar bilan to'la to'kis ta'minlangan barcha postlarda avtotransportlar harakati ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan qat'iy nazoratga olingan tuman hokimi hozirgi vaziyatda faqatgina zarurat sabab yo'lga chiqqan avtotransport haydovchilari harakatlanishi belgilangan qoidalarga to'liq amal qilishi zarurligini ta'kidladi postlarda illiqala tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi va tibbiyot xodimlari tomonidan har bir haydovchining harorati o'lchanib dezinfeksiya ishlari amalga oshirilgach kirish uchun ruxsat berilmoqda shuningdek tuman sog'liqni saqlash bo'limining malakali shifokorlari barcha postlarda qat'iy jadval asosida faoliyat olib borishlari yo'lga qo'yilgan elliqala tumani hokimligi tomonidan kam ta'minlangan oilalarni ijtimoiy qo'llab quvvatlash ularga moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatishga alohida e'tibor qaratilgan shu kuni tumanimiz hokimi birinchi sektor rahbari Seydamat avezov guldursun ovul fuqarolar yig'ini hududidagi yana bir nechta xonadonlarda bo'lib aholining muammolarini o'rgandi nodirbek qurbaniyazov xonadonlariga tashrif buyurib uning holidan xabar oldi tuman hokimi ovuldagi qadamboy avezov akmal qurbaniyazovlarni xonadon larda ham bo'lib ularni qiynayotgan muammolarni yechish maqsadida shu yerning o'zida mutasaddi rahbarlarga topshiriqlar berdi xonadon egalariga tumanda tashkil qilingan xayriya markazi tomonidan oziq ovqat mahsulotlari topshirildi tumanimiz hokimligidan oziq ovqat mahsulotlari bilan yordam qilib kelishibdi hammangizga rahmat shu elimizni yurtimizni o'ylab turganlaringiz uchun hamma barcha mutasaddi xodimlarga hammalaringizga chin dildan minnatdorchilik bildiraman bizni tinglaganingiz uchun rahmat tumanimiz hokimiga rahmat qumloq yerda yashayotganimiz uchun dehqonchilik qilolmasdik mana shu besh yil bo'ldi imorat qilganimizga gə, lekin shu dehqonchiligimiz yo'q edi xabaringiz bor karantin davrida ehtiyojmand aholiga ko'rsatiladigan xayriya yordamlari bundan buyon homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari tomonidan markazlashgan tartibda amalga oshiriladi bundan ko'zlangan maqsad muloqotlarni maksimal darajada cheklash o'zida kasallik belgisi mavjud biror shaxsning xonadonlariga kirib borishning oldini olish bu yo'l bilan xayriyalar shaffofligini ta'minlashdir